Assalomu alaykum. Men Sattorova Xolqaroy 512-21 guruh talabasiman. Bugun zaif eshituvchilikdagi talaffuz kamchiliklarini dislaliyadan farqlashni o'rganamiz. Bugungi mavzuyimiz rejalar bilan tanishamiz. Dislaliya va zaif eshituvchilik tushunchalari. Birinchi rejamiz, ikkinchi rejamiz esa talaffuz kamchiliklarining o'xshash va farqli jihatlari. Uchinchi rejamiz farqlashning amaliy ahamiyati va logopedik yondashuvlar. Bugun dislaliyaning tushunchasi asosan nutq tovushlarni noto'g'ri talaffuz qilish va uning buzilishi hisoblanadi. Eshitish va aqliy rivojlanishdan orqada qolish. Dislaliyaning sabablari: artikulatsiya apparati nuqsonlari, yomon nutqiy muhit, nutqqa e'tibor yetishmaslik, mashqlarning yetishmasligi hisoblanadi. Zaif eshituvchilik tushunchasi: bola tovushlarni yetarlicha eshita olmaydi, nutq shakllanishida qiyinchiliklarga duch keladi. Zaif eshituvchilik sabablari tashqi yoki ichki quloqdagi buzilishlar oqibatida kelib chiqadi. Eshitish asabining zararlanishi va yuqumli kasalliklar va irsiy omillardan ham kelib chiqadi. Dislaliya va zaif eshituvchilik o'xshashliklari: bular tovushlar noto'g'ri aytilishi, nutqlarning tushunarsizligi, ijtimoiy muloqotga ta'siri, logopedik yordamga zarur hisoblanadi. Farqlash va zarurati: to'g'ri diagnostika qilish, bunday bolalarda individual yondashish va samarali terapiya rejasini ishlab chiqish hisoblanadi. Eshitish qobiliyatining farqi: dislaliyada eshitish normal hisoblanadi, zaif eshituvchilik bo'lsa eshitish pasaygan, nutq shakllanishiga ta'siri kuchli bo'ladi. Tovush ajratish va analiz qilishda dislaliyada ajratish qobiliyati yaxshi bo'ladi, zaif eshituvchilik ajratishda qiyinchiliklarga duch keladi. Diagnostika metodlarini qo'llab borishimiz kerak bo'ladi. Bunday diagnostika usullari: kuzatuv, masalan o'yin va dars faoliyati, suhbat va testlar, nutq va eshitish diagnostikasi, logopedik va surdopedagogik tekshiruvlar olib borish hisoblanadi. Bu bolalarda olib borilgan mutaxassislarning roli: surdopedagog eshitish qobiliyatini baholash, logoped esa nutq xatolarini aniqlash va tuzatish, psixolog esa emotsional holat va rivojlanishlarni aniqlab boradi. Surdopedagogik yondashuvlar: eshitish moslamalari, tovushlarni farqlash mashqlari olib boriladi. Vizual va audiovizual uslublardan foydalaniladi. Logopedik yondashuvda biz artikulatsiya mashqlari, bolalarga birinchi bor nafas mashqlaridan so'ng artikulatsiya mashqlarini qo'llab borishimiz va ularning og'zaki nutq mashg'ulotlarini yaxshi olib borishimiz va individual va guruhli tarzda darslarni olib borishimiz har tomonlama maqsadga muvofiq hisoblanadi. Individual yondashuvning ahamiyati: bunda bola xususiyatlariga moslashish va shaxsiy reja tuzish va strategiyalar olib borishga qaratilgan bo'ladi va ota-onalar bilan aloqa olib borishda ham yaxshi hisoblanadi. Amaliy mashg'ulotlar olib borishda nutq va eshitish mashqlari, o'yin orqali o'rganishlar, guruh va individual darslar olib borish kiradi. Diagnostika jadvali: eshitish qobiliyati, nutq artikulatsiyasi, diqqat va xotira, emotsional holatlar kiradi. Tavsiyalar va strategiyalar: moslashtirilgan logopedik reja, eshitish moslamalari nazorati va bunda biz bolalarning ota-onalariga kerakli bo'lgan maslahatlarni berib borishimiz kerak bo'ladi. Farqlash natijalari: tashxisni aniqlashda uning qanchalik aniqliligi va terapiyaning samaradorligi. Bu biz qo'llab boradigan terapiya bolaga samarali bo'lishi, bolaning rivojlanishi darajasini ham aniqlab beradi. E'tiboringiz uchun rahmat.